Nimaga yig'layapsiz kelinimiz? Shunday Aslonga ukamni bersam, mehribon onamni bersam, Aslondek dadamni bersam, butun oilamni bersam sizga, siz yig'laysizmi? Mehrimni bersam, qalbimni bersam yig'laysizmi? Uyimizdan joy bersak yig'laysizmi siz? Iya. Yig'lamang, sizni baxtli uyga yetaklegani keldimmi? Baxtga olib ketgani keldim asalim, jonim. Alloh bizni bittadan qiz qilib yaratgan. Mana birga opa-singil bo'lib yuramiz inshaalloh, chiroyli bo'lib. Arslondek o'g'illar bersin, farishtadek qizlar bersin jonim. Qo'yqadamli kelin bo'ling, barakali kelin bo'ling. Onam orzu qilgan, ukam orzu qilgan farishtadek kelin bo'ling asalim. Baxtli bo'ling. Yig'lashimga yo'q. Endi bundan bari faqat baxt sizga. Faqat muhabbat sizga asalim. Hammasi Xudo xolasa o'zingiz xohlaganingizdaqa, orzu qilganingizdan ham yuqorisini bergan Allohim. Qaysi duolaringizda so'rovdingiz? Shunaqa mukammal oilanisiz, jonim. Shunaqa shirin muhabbat qaysi duolaringizda so'rovdingiz? Farishtalar tepangizda turgan ekanda, amin deb turgan ekan, jonim, o'zimman. Qaynanib ketdi asalim. Bo'ldi, badiiy qism tugadi, yig'lashimga yo'q. Tuyog'i olmayveramiz. Nimaga yig'layapsiz kelinimiz?